Hadi, afşip ki, kurtarıp çürgüç, hem de mene sınar ki, hoğadı. Burada salonumuz lüks. Salonlarımız lüks, hem de hafta maşiyeni mene sınar ki, bu tam ondan görülür. Hani, bro 6, 5 kondisyoner, hidrolika, antipriz, ha, padramitlerin hoğadı. Hake motor, hadavoy, karobka. Bus butun. Hop, narx qancha aka? 7500 kami bor. Dangal 7 ni pastda bitam bitmaydi. 7000 tepasiga. Variantga nima deydi? Barterchi. Barter bor. Atak bankga beraveramiz. Bankga gaplashaveramiz. 4500 bo'lib bo'lsa chiqib o'radi. Chiqib o'radi. Bo'ldi aka, bir naqdni bermaganingiz bo'ldimi? Hop, keldi. Nomeringizni ayting. Oldini ko'rsatmay qo'ydim. Sraz mana orqa tomonga temir metan gaz balon holatlari. Zapas balonlari bor aka. Qani akamiz? Yo'q aka. Narx qancha buni? Qani akalar? Voy brat. Mana do'stlar, ko'rinish holatlari. Aka necha pul bu narxini? 9.5 ming kami bor. Aka bozoringiz bersin. Sağ bo'ling. Yana bitta do'stlar, ko'rilarchi Gentra saka diskalari bilan qop qorasidan nechinchi pozitsiya aka bu? 1 yevro avtomat. Saka diskalari bilan qop qorasidan mana sizlarga aka Gentra 2014 yil ishlab chiqarilgan. Kraska qanaqa? Bagajda qaysi kirilo? Do'stlar, mokir. Mana aka. 3 oy bo'ldiki qo'yilgani, ochib qo'yaman. Mana ko'rasizlar holatini. Ichki salonlar gazlariga 3 oy bo'ldi kam deyapti. Zapasga tushmagan, temir metan, o'ng tomon chok aka. Mana sizlarga holati, zapas balon chizig'i ham ketmagan, dantradan ko'rasizlar, ishlanmagan. Nech pul narxi? Buni 11.5 ming chiqadi. Bankda qancha puli bor? 23 oy banki bor. Qancha? Sizdachi? Bo'ldi aka. Если что, bankini yopib bering desa, u ham gaplashaveramiz. Unda nechchi? Nech pulga? 4.5 ga. Yo'q, uni ham kamini qilib berasiz. Nomeringizni ayting. 91li 612 1997. Bo'ldi aka, bozoringiz nechchi oyga? 10 oyga 3500 puli borga ham, 4000 puli borga ham variantga gaplashamiz. Naqdga 7000 ga ham bermayapti, 7.5 qilishibdi ham. Nomeringiz nechchi? 93li 718 7010 70 10. Video registratorlargacha bor. Hop, hamda avtomashinaning bu tomondan salonlari. Qayerdagi mashina aka? Bankini o'zlar yopib ham beraverasizlar. O'zlar yopib bersizlar 8000 kam bor. Agar o'zim yopib olaman desa nech pul? O'zim yopib olaman desa kelishamiz-da, chiqaveramiz. Mana shu bankda pulni ayirib Sof savdo internet magazinidan juda ham ko'pchilik so'radi. Ichki kasalligiga qanaqa mahsulotingiz bor? Alqadan yana bilasizlar, o'limdan boshqa har qanday kasalligiga davolab aytib ketilgan. Mana bunaqa tabiiy tayyorlangan mahsulotlar bor. Jigardagi, buyrakdagi toshlarni eritib tashlaydi. Bu yosh bola siyib qo'yadigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Mana bu mahsulot juda ham yaxshi yordam beradi. Davleniyasi ko'tarilib, pasayib ketadigan yoki saqir diabeti bor akalarimiz, onaxonlarimizga mana bunaqa mahsulotlarimizni tavsiya qilamiz. Pasatiti borligi, gemoroyisi bor akalarimizga mana bu mahsulot zo'r yordam beradi. Ichadigan, chekadigan akalarimizga tashatiradigan nima bor, tashakadigan deyishadi. Sirop tabletkalari bor, bir oy davomida effekt beradi. Juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. Bizga aloqaga chiqinglar, topib beramiz shu mahsulotni. Videoni past nomer qoldiramiz, aloqaga chiqinglar. Mahmudjon kanalini kuchayib ketgan bratlari, mashinani olaman deb bozor yurgan bratlar, sizlarga bu video bo'lakcha video bo'ldi, assortiment bo'ldi o'rtoqlar. Assortiment bo'lganda ham sizlarga banka borlarini ko'pini ko'rsatganman. Banki bor, Aveo bor, banki bor, Cobalt bor. Yo, Aveo yo'q ekan. Aveo bundan oldingi qismda bor. Buni Cobalt, Lacetti, Gentra ko'proq ko'rsatganman va Nexia 1, Nexia 2 ni birikda haligi xafa bo'lib qolmasligi uchun akalarimizga uni ham qo'shib qo'yganman. Xullas, moshni video bo'ldi. 25 minutlik videoda sizlar iminni izlagan mashinalar topasizlar. Sababi unaqa qimmat haligi 10 ming, 12 minglik mashinalar emas. O'zimizga o'xshagan dehqonlar, chapan odamlar minadigan arzon-arzonlaridan moshni qilib ko'rsatganmiz agar va banklarni hammasini qilib beraman deyapti. Variantga bitta Cobalt ko'rdim akalar, 10 oyga beraman deyapti, 4000 puli borga. Dehqondan ekan, endi yurgani 600 ming u, atak hozirgi dani momentga hisoblaganda normal variant o'zi.
Şunun için körüler, ötküz varmazsan akeler. Reklamalar çıkıp olsa, minde iki barmağız bir de basıp yasar, ötküz yeter. Aşın giden, ner çıkıp kamyonetlerine bu nasıl bir yolu şartmaz. Mahmudjon 300 mingta bo'lishga oz qoldi. 300 mingta akalar. Nomerating qilamiz O'zbekistonda 300 mingta bo'lsa, xudo xolasa yangi yillar ko'p. Laklarni gumbillatasizlar. Lakka pul olmaydi, lak tekin. Yaxshi kunda xizmatingizda bo'lay. Mahmudjon doim sizlar bilan birga edi. Nima bo'lgan taqdirda ham o'rtoqlar sog'ligingizda ehtiyot qilinglar. Qolgan hammasidan pullar. Sog' bo'ling. Musofirlik yurtdoshlarimiz sizlar uchun Ummat sog'lar do'koni ajoyib xizmatlar taklif etadi. Bizning do'konimizda islomiy va boshqa sovg'alarimizni buyurtma qilishingiz mumkin. Dastlabkilarimiz 12 viloyat bo'ylab, ya'ni O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul bo'ladi. Buyurtma berish uchun ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Sizlar nomerlardan tabriklar kelgan xizmatlarimiz ham mavjud. To'y, tug'ilgan kun va boshqa tadbirlarga sizlar nomerlardan boramiz. Musiqalar, qo'shiqlar, gitarchilar bilan ota-onalaringizni va boshqa yaqin insonlaringizni she'rlar o'qib, chiroyli qilib, xursand qilib kelamiz. Bu xizmatlardan foydalanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Hoziroq buyurtma qiling, shoshiling. Qanchaga buni yo'la? 2900. Do'stlar, 2009-yil ishlab chiqarilgan mana sizlarga oppog'idan o'zimiz obunachilardan, egalaridan ukam dehqonchilik deyapti. O'zingiz ekib katta qilgansiz-da buni? Balonlar ham akar charimxu. Mana mabodo balon olmoqchi bo'lsangiz o'rtoqlar, charimxu mana shu zo'r balon, bundan ham kuchligi bor, kumxu degandan. Yechicho 13 mi, 15 mi, 14 mi sizlarga. Barchaga assalomu alaykum. Mahmudjon kanali sizlarga Rossiyaga Komfort o'rtoqlar bemalol yetib borishlar uchun ta'minlaydigan akaxonlarimizni avtomashinalarini taklif qiladi va xizmatlarini. Endi samolyotga qimmat bilet olgandan ko'ra o'rtoqlar arzongina, shinamgina Komfort mashinalarda bemalol yurishlaringiz mumkin. Sizlarning xizmatingizda Kia do'stlar, sizlarning xizmatingizda Captiva va yana bittasi o'rtoqlar Cobalt. Agarda biz ko'pchiligimiz deydigan bo'lsa kerak, bundan tashqari 5-6 yana Kia Pia hamma mashinalarimizdan bor. Sizlarga iltimos, iloji boricha o'rtoqlar tezroq telefon qilinglar, joylar band bo'lyapti. Ekran turgan nomerlarga telefon qilib o'rasar akalar, Mahmudjonning kanalidan telefon qilyapman desizlar akalar, skidkalarni qilib beradi. Mahmudjonman mana desizlar bo'ldi. Aga kelaveringiz, bitta ko'rsatib qo'yaylik ichlarini. Maslahatim, yokida charimxo olinglar, yokida kumxo olinglar akalar. Zo'r balon, bozorda ko'p mashinalar xuddi shu balondan o'rtoq. Minaman deganlarga yaxshi balon, maqtashadi. Akalar, xo'p, yilini nechta dedingiz? 2009. Kraskasichi? 2009 yili 30% kraskasi bor. 1.6 Korobkalarichi? Korobkalar. Korobkalar ham yaxshi. Almashganmisizlar? Yo'q, bittadan o'zimiz. Qilingan ekan-a, shpakrovka bu nazari bor o'rtoqlar. Qayerdiki mashinaga? Shahrixon, podravnik akalar, gazlar o'rnatilgan, motorlar ukam hamma yerga javob deyapti. Holati. Bo'ldi akam. Va salonlarimiz. Bankda puli bormi? Bankda puli. Yangi oldingizmi? Linonun polik, sizin çihol, bar, torpeda dostlar, içki salon, orka tamon, patolog, ana sizlarga stoyka. Xo'p, minishga tayyor xullasi. Minishga tayyor. Shahrixonning mashinasi minishga tayyor o'rtoqlar. Mana ko'ryapsizlar holatini, patologlarini. Kun isib ketyapti cho'ta akalar, O'zbekistonda kuz boshlandi atak. Lekin hali ham issiq. Mana choklari. Mana shunaqa choklarini ko'rganda diqqatli bo'linglar, temir metan gaz balonlari. Tossuvoq qilasizmi aka o'zingiz? Ha? Reklamalarni qilib qo'yib orqaga keling. Bir ko'rsatib qo'yay, mana o'zim obunachim ekan, bespilotni reklama ekan mana. Shu nomerlarga murojaat qilsanglar, mana bunaqangi tossuvoqlarni akalarimiz yo'lga qo'ygan, bemalol ham kelishaveradi deyapti. Qancha bor bankda puli? 24. Yangi oldingizmi? Qachon oldingiz? Kecha oldingizmi? Yo, ilgari kunimi? 2 oyligi to'lanyapti. 2 oyligi to'lanyapti. 24 million bankda puli bor do'stlar. Mana 24-yil 13-iyunniga oxirgisi to'lanadi 1,158,000. Atak xullas 22 oyga 24 million bankda puli bor. Shunda mashinani nech pul deyapsiz? 2300 kami bor. Kami bor. Bo'ldi aka, bir qimadimi oshna og'ayni sharxonli biratlar? Yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. 99. 190. 190? 15. 15. 11. 11 agar mana tayyor banki boridan olib ketaverasizlar, telefon qilsanglar nomerlarga o'rtoqlar batafsil ma'lumotni mendan ham zo'r beradi. I bankini qanaqa dokument berishlarini ham aloqaga chiqsanglar olib ketaverasizlar. Eng qizig'i o'zining egalaridan, dehqondan. Cobalt'dan ham ukam ko'rsatib qo'y deganlarga 2013 kapotda kirgiladimi? Kraska bor, ichiga o'tmagan, stalnoy svetda. Yurgani qancha aka? Yurgani 400 ming halol. 14 balon, yurgani 400 ming halol.
Hamda mashina mana sizlarga ko'rinishi. Motorlarimiz gaz, gidravlika, antispress holati. Motor, xadavoy, korobka. Muammosi yo'q aka. Oladigan, minadigan o'rtoqlar mana 14 balonlarimiz hamda salonlarning ko'rinishi. Birinchi pozitsiya linonim qilib chimni tashab bo'lgan chexol, to'shakcha, bar, tarpeda, salon, patolog, medigar pult hamma yo'q ekan deydi mana. Ko'ryapsizlar? Holatini. Video registratorlargacha bor. Xo'p, hamda avtomashinaning bu tomonidan salonlari. Qayerdagi mashina aka? Paxtavotni mashinasi ukam deyapti. Yesicho mashinaga kulicham tegmagan. Mana sizlarga salonlarimiz hamda bu tomondan ko'rinish holatlari. Aha. Va bu holat temir metan, zapas balon, pollari gapiyor. Va bu tomondan ham ko'rasizlar holatini. Bus butun. Xo'p, narxi qancha aka? 7000 deyapsiz. Kamaytirib beramiz. 7500 kami bor. Dangal 7 ni pastda bitam bitmaydi. Variant ne demedi? Barterçi. Barter bank kılışımız. Barter bank kılışımız mümkün. Eğer alakaya çıkıyorlar. Telefon numarası? 93. 371. 371. 0081. 0081. Eğer alakaya çıkıp op kete veremiz. Eğer bazarız versin. Sağ olun. Fakat eskili yine bitti op bağdan kobol ta soruyu çekeden. Reklam akbuyu mu Brad? Ne çiyle? Kraskasi? 95 ming yurgan 2018. Mana shu orqa tomonda chap tomonda eshigi tagida petnosi bor deyapti. Ana mashina o'rtoqlar sakka diskalari bilan. Ko'ringlar holatini oppog'idan. Gazi bormi? Qani bitta tortib qo'yaymi, ko'rsatib qo'y akalarga. Motorlar akalar, xadavoylari, yurish turishlari. Kamchilik umuman yo'q o'rtoqlar, mana motorlarimizni ko'ryapsizlar. Oldi orqa pechatash petnosi bor xolos. Ikkinchi paysan bu? Birini ikki qilingan akar. Mana ko'rinish salonlarimiz, linonim, polik, polni akar, afshipka, bar, chexol, patolog hamda bu tomondan ham ko'rinishi. Bo'laveradi. Orqani ham bosib qo'ying aka. Narxini qancha deyapsiz buni? Ana 10 ming deb tushib beramiz. Narxi 10 ming kami bor. Orqada mana bunaqangi o'rtoqlar spoilerlar va mana sizlarga choklari. Yo'q, bu tomondan hamda chap tomondan. Metallari bor, zapas balon, dam kiratkiruvchi pollari. 10 ming kami bor akalar. 2018 95 ming yurgan, 1-2 qilingani, bitta joyda petnosi bor. Variantchi. Variant yo'q, barterni hamma bor boshqa. Barter bor. Atak bank qilib beraveramiz. Bankga gaplashib olaman. 4000 5000 pul bo'lsa chiqib olaman. Chiqib olaman. Bo'ldi aka, bir naqd bermaganingiz bo'ldimi? Hop, keldim. Nomeringizni ayting. 94381 5343. 94381 5343. Olib ketinglar do'stlar, uni oppoqdan. Xolisi narigi tomonda mana stalnoy ham turibdi. Kobil so'ragan radnoylarga. Sog' bo'ling aka. Bo'lasiz yetdigimdan aka. Buni egasi yo'q menimcha o'rtoqlar, lekin vidi bor, chiroyli mashina edi-kan, egasi yo'q, ruxsat yo'q degan u degani. 2013 600 ming yurgan, motorini ham yangi qilib qo'yganman deyapti. Cobalt oppoqdan mana sizlarga holati. O'rtoqlar, balonlarimiz ko'ryapsizlar holatlarini akalar. Xo'p, 15 razmerda. Kraskasi qanaqa? 30% bor. 30% 40% bor. Qayerdagi mashina? Bo'zdi mashinasi akalar, motorlarni yangi qilib qo'ygansiz. Hadovlari yaxshi. Yaxshi. Mashinada hozir nima kamchilik bor aka? Gazari bor ekan aka. Hozir pul oling. Vo, arzon pulding. Umuman asot yo'q hozir. Javobi tekshirib olaveramiz. Do'stlar, variantga ham berasizmi buni? Gap yo'q, variantga ham gaplashaveramiz. Mana do'stlar, linonim qilamiz, poligi bor, sjeniya, bar, tarpeda, ichki salon. Orqa tomon patologlar hamda avtomashina mana sizlarga stokaning ko'rinishi va bu tomondan ham ko'raverasizlar holatini. Yaxshi. Bu tomondan ham akalar ko'rinishi. Ikkinchi pozitsiya ekan aka. 3mi? 3-chi pozitsiya. Va orqaga mana spoilerlari bilan. Orqani bosingchi bir ko'raylikchi. Ha. Arzon qilib beraman uka jonim deyapti, behijolat. Nech pul deyapsiz o'z buni? 7800. 7800. Kami bor. Xo'p, do'stlar, mana choklari.
Bu tomonda temir metan, orqa toza, damkrat, pamkrat, zapas balon holati yaxshi. Arzon nech pul qilib berasiz endi? 7 ga berasizmi? Yo'q, 7. Tepasigami? Tepasiga o'rtoq, bermaganingiz bo'ldimi? Nech pul bermadingiz? 7 qilyapti. 7 qilyapti. Ha, varianti nech pul bo'lsa gaplashamiz. 4000 bo'lsa chiqaradi, 3500. Necha oyga? 10 oyga 3500 puli borga ham, 4000 puli borga ham variantga gaplashamiz. Naqqa 7000 ga ham bermabdi, 7.5 qilishibdi ham. Nomeringiz necha? 93li. 788. 7010. Akalar, aloqaga chiqib, top ketib beramiz. Bozoringiz bersin akam. Sog' bo'ling. Chil akam. 2010. Rangi oppoq, Nexi 2. Kraskasi qanaqa? Krilada kapotda bor kraskasi. Avtomashina mana sizlarga yon tomondan ko'rinishlari. Yurgani qancha? 500 ming yurgan o'rtoqlar. Qayerdagi mashina? Shaharda mashinasi, balonlarimiz Grillander, qalpoqlarini ko'ryapsizlar, salon qismlari, salonlarimiz do'stlar. Linonim bo'lagini tashaymiz. Akalar sidenya, bar, torpeda, afshipka, ko'tarib tushirgich hamda mana sizlarga holati. Xullas salonimiz luks. Salonlarimiz luks hamda avtomashinaning mana sizlarga bu tomondan ko'rinish. Mana 1.6 5 konditsioner, gidravlika, antipress, ha, podravniklarning holati. Aka motor, xadavoy, korobka. Kamchilik yo'q mashinada? Javob. Akkumulyatorlari ham ukam yangi deyapti, mashinani rasxoti yo'q i behijoat telefon qo'laverasiz mana. Ko'rinishi, holatlari. Bo'laveradi. Tonirovkani ham tortib qo'ygan aka, yengil. Orqa tomonda spoilerlar, temir metan choklari va bu tomondan ham ko'ryapsizlar choklarini. Zapas. Yo'q-ku zapas. Uydan olib berasizmi yo? O'zi yo'q, aka. Eskitdan yo'qmi? Zavodda bo'lgan. Zavodda bo'lgan? Bo'ldi. Nomeringiz necha? 88. 88li. 232 14 44. Nech pul deyapsiz buni? 5000 kami bor. Variantchi. Gaplasha olmaymiz. Faqat naqdga. Barterchi. Devoga liboy gaplasha olamiz, a? Bo'laveradi. Hozirgi nomerga murojaat qilasizlar akalar, 2010 5000 kami bor. Yurgani 500 ming dedingiz, a? 500 ming gazlari bor. Aloqaga chiqinglar akalar. Ana sizlarga mashina. Qo'shib qo'yam akam. Nechchi yil? 9. Bugun banki bor mashinalar juda ham ko'p chiqib turdi. Yana bitta mana sizlarga Stalnoy Sveta tayyor banki bor. Kraskasi qanaqa aka buni? 80% kraskasi bor. Oldi orqa sitrlarchi? Bu sitrlar. Bu sitr yechilmagan, orqasi pechat, salonlarimiz prostoy, linonim, polik, chexol bor. Hamma yog'i bor. Mana aka maytafonlarigacha turibdi. Orqani, oldini ochamiz. Xo'p aka, qayerdagi mashina? Shaharda mashinasi. Shaharda mashinasi 1.6 motor. Bu ham do'stlar, Atlant gidravlika, antipress, podravnik gazlari bor. Mana sizlarga holat ko'rinishi hamda sitrlar ukam o'ziniki demoqda. Kraskasi qayerda aka imendi? Kraskasi qayerda? Asosan gidravlika shu tomonda. Bu tomonda. Bu sitrga o'tmaganmi? O'tmagan a? Yanachi? Shu. Ha, bo'laveradi. Ata kuzov shikka tekshirtirib olsanglar bo'laveradigan o'rtoqlar, muammo emas. Bankini oxirida tushuntiraman sizlarga. Paka orqasini ko'rsatib qo'y. Mana akalar, orqa tomondan ko'rinishlar holati. Qani jo'kan bitta pollarini ko'rsataylik. Ko'pchilik aytadi, Nexlar eng tez ketadigan joy ekan pollari deganlarga, mana sizlarga pollarning ko'rinishi, holatlari, zapas balonlari bor. Mana kutribdi aka. Kluch, pluch, temir metani. Metan temas. Qani aka bankini bitta ko'raydi. Ko'rsataman akalarga bankini. Mana sizlarga banki. 25 million. Aha. Mana shu oydan to'lov boshlanadi. Ha, bir oy to'labsizlar-da? Nom o'zim nom. O'zlari nomida 14-chi yo'g'i 16 sentyabrdan ortiq. Yangi ekan-da banki. 24 oyga 25 million bankda puli bor. Mana screenshot qo'yinglar akalar, xullas
Neç bildi yaz şimdi? Bankın özünüz olsa 22. Bankın özünüz olsa 22. Kami var mı? İkini pası daçı. Böyle ki. Yes, hiç o bankını yok bir yerin dese uyan yem yaklaşıyoruz. Onu da neççi? Neç bildi? 4 yarım. 4 yarım gel. Onu yem kamini biraz. Numeri zaten. 91'li? 612. 1997. Böyle ki bazarı izbetsin. Sağ ol böyle. Hani hakikaten? Tik ocağına pulluge, neksi ikiçe minip korarsalar, yengil yengil hap getirdiler. Ta iyi yorgat oyu bankları bile hakikaten. Alakaya çıkın, Mahmut John'dan desler skitkeleri bu. 97. Sarçama yapsın mıydı? As-salamun aleyküm. Ne var bunu? Radnoy rengiz ok mu? Tagi ok. Tagi ok. Kirege maşanlı bölgen, doğru mu? Hayır. Bulur ha. Keltegi çi keltegi? Keltegi yok başlıyor. Üstlitirler özünki mi? Usitirlarimiz o'ziniki, kaltaklari yo'q, tramblyor motor, padraniklarni ko'ryapsizlar, gazlari, gidravlikasi yo'q shekilligan. Motor xadavoy, korobka aka. O'rtacha. Buni yechilganmi, yechilmaganmi? Yechilmagan. Yechilmagan, o'rtacha bo'laveradi. Dokumentchi. Dokumenti ham yo'q shu yerda bitadi aka. Mana sizlarga holati, ko'rinishlari hamda bu tomondan stokari, ichki salon chexol, bar, torpeda. Orqa tomon patologlari yaxshi holati hamda avtomashinaning bu tomondan ko'rinishlari bo'laveradi o'rtoqlar. Ko'rib bahosini berasizlar. Aha, hamda bu tomondan ham temir metan gaz balonlarimiz bor. Choklarini ko'ryapsizlar. Bu tomondan ko'rinish choklari hamda bu tomondan pollari. Zapaska balonlar bor. Narxini qancha deyapsiz buni? 3200 ozgina kami bor. Variantchi. Balonlar 13. Bir dengel var, iki yarım da trafiğe biten bitmedi mi? Üç tıpası da açı. Bitmedi mi? Telefonu kime koyarsın mı? Yok, üç tıpası gibi. Nömer da açı. Nömer 90'li. 90'li. 768. 768. Nömer var etti öyle. 83-89. 83-89. Olasız kirani, yorasız. Kel orasılara gider. Yapıyor. Bunu yılı ne etçi? 2020. Centra, ortaklar 2020. Kop korasdan, elegant polisi denmiş şu akı. Sakya diskeler bile, kororaslar. Toza mı? Orka kapotu da bor, pet nosu. Orka kapotu da pet nosu bor. Balonlarımız 15. Yürgeni kaçı? Bir umurga bor, bir yılı. Bir umurga değil mi? Bir umurga, mono olur. Ha, mono mu? Bor, bu umurga. Buldu, buldu. Ve dostlar, anaslarga halatı. Bu neç faiz ya ki hazır? Bu hozir mashina biraz standart gibi oldu. 70% mi şu? Dostlar, linonu kılamız, polo gibi bor, kojunlu çipol, bar, sidinler, pidinler isiydi, tayyor banki bor. Yürgen korsatı koruyor mu? Ha, yürgen. 73869, tarifeydi. Bu lural, ona lüklerini vay vay, açvalı, mahalleye getirip basıyorlar, akılar kızlar, şalab dağda. Ve manaslar, akvaprint, pakvaprint, afşikar, kotarşoy, polni, akılar elektronik. Xullas maşinani oldi, motorlarini ko'rsatmay qo'yaman, orqasini bir ko'rsatib qo'yaman akalar. 3 oy bo'ldiki qo'yilgani, ochib qo'yaman. Mana, ko'rasizlar holatini. Ichki salonlar gazlariga 3 oy bo'ldi ham deyapti. Zapasga tushmagan, temir metan, o'ng tomon chok aka. Mana sizlarga holati, zapas balon chizig'i ham ketmagan, dankratlarni ko'rasizlarmi? Ishlanmagan. Nech pul narxi? Buni 11 yarim ming Bankda qancha puli bor? 23 oy banki bor. Qancha? To'lab qo'ydik, 36 oyga olganmiz. 3,800,000 mana to'lab qo'yganmiz. Mana shu oy mana. Bo'lar. Keyin ketaveradi. 23 oy qoldi. Gap yo'q. Xullas bankda puli bor, 11,500 kamini beramiz. 11 pastda bitan bitmaydi. 11ni pastiga bitkizamiz, musobaqa yutdiklarga, yurtdoshlarimizga beramiz. Gap yo'q, brat. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 907. 907. 3001. Akalar, Gentra 2020 Elegant Plus 75000 yurgan 20 orqada jinday pet nosi bor deyapti javob yurish turishiga. Bunisi Lacetti oppoq Bru 8 gidravlika antipress xullas mana mashina. Yili nechchi buni? Kraskasichi. Kraska ikkita joyda pet nosi bor. Qayerda bor? 17 million. Krila bilan orqa krilada. Krila orqa kilida. O balonlarimiz mana akalar, ko'rasizlar. Holati hamda avtomashina mana sizlarga salonlari. Ikki qo'lli. Do'stlar, Lux salon, magnitofon, rullar, holati bar, torpeda. Ha, sizlarga orqaga ham tanirovka tortib qo'ygan.
352 000 yurgan motorlarda umuman rasxatlar yo'q. Xadovoy, padovoylar ekan mashina deyapti. Lekin endi qanaqa buni? Ha, variantga berasizmi buni? Bank variant bera olmaymiz, bankga gaplashamiz. Zadnevit kameralari bor, temir metani akalari, choklari, chap tomondan mana sizlarga choklari, pollarimiz, zapas balon, damkirat, kuluch, puluch, metan, petan, xullas ukam hamma yog'i bor demoqda. Mashinani oladi minada aka. Buni narxini qancha deyapsiz? Xudo xolisi 7.5 dan o'tib beramiz. 7.5 dan o'tib berasiz. Variantchi? Variantga yo'q, shu bankka bo'laveradi. Bankka gaplashib o'ramiz. Puli bor, hisob chiqaradi. Mahmudjon kanaldaman desa, skidkalarini qilib berasiz. Xudo xolisa. Qanchanchasi? Mahmudjonga ko'p skidka qilamiz. Do'stlar, Lacetti mana sizlarga, xohlang Lacetti, xohlang Gentra, bo'lib ham Elegant Plusidan, uni ham akar banki bor, buni ham banki gaplashib o'ramiz. Nomerni ayting. 99lik. 97. 30.01. Aka bozoringiz bersin. Rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Yana bitta do'stlar, ko'rilarchi Gentra saka diskalari bilan qop qorasidan nechinchi paysaga bu? 1 yevro avtomat. Saka diskalari bilan qop qorasidan mana sizlarga akalar Gentra 2014-yil ishlab chiqarilgan. Kraska qanaqa? Bagajda qaysi kirillo? Do'stlar, mo kirillosida kraskasi bor. Yurgani qanchaki? 177. Dokument qanaqa dokumenti? Dokumentlarimiz moshni. Mana linonum polik, eshiklarimiz afshipkalari, xullas chexollar kojinli, barlarimiz bor kojinli, poliklar agar torpeda, marpeda, xullas mana tonirovkalar tortib, chotki qilib qo'ygan mana ukam deyapti. Motor aka, texnik holat qanaqa? Olasiz, ko'rasiz, minasiz o'rtoqlar bo'ldi. Xudo xolosa rasxoti yo'q ekan deyapti moshnidan. Ko'rasizlar. Xo'p, delkor akkumulyator, gidravlika, motor, gaz, pas, mana podranklar. Endi aka kraskasi oldi yo'q bo'lgani uchun orqa oldini ko'rsatmay qo'ydim. Sraz mana orqa tomonga temir metan gaz balon holatlari. Zapas balonlar bor aka. Qani akamiz? Yo'q aka. Narx qancha buni? Qani akalar? Voy brat! Mana do'stlar, ko'rinish holatlari. Aka, necha pul dedi narxini? 9.5 ming kami bor, akalar. Variantga berasizmi aka? Faqat naqdmi? Barterchi. Bermaganingiz necha pul? 9.000 ga beriladi. 9.000 qilishdi, berilmadi o'rtoqlar. 14 qop qora Gentrasidan. Bankchi bank, aka? Bo'laveradi. Nomerni zat qo'y. 93lik 196 1000. 93lik 196 1000. Okalar, yorvora ishlanadan ko'rib olasizlar.